Voy, geldim. Xalisan, yaxşı mısın? Xalisan, yaxşı mısın? Nima gap, Osiyo telefonun yoqibdi mı? Yok, 100 marta kıldım. Depresiyadan qachon chiqadi bilmadim. Men ham SMS yazdım. Lekin hali açmadı. Cevap berib qolar. Şuna qangiz qilib ketdim. İş topmasam bo'lmaydi. Etkancha, bugün Osiyoning otasi keldi. İbrahim aka topildilarmi? Yok, biologik otası. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Osiyonichi, opasi ham bor ekan. Aha. Osiyoni nomerini so'rashdi. Keyin oyim aytdilar, men Osiyoga telefon qilib ko'raman. Agar gaplashgisi kelsa, o'zi telefon qiladi. Ularning nomerlarini olib qoldik. Mubina, yur attraksionda uchamiz. Voy, sen balandlikdan qo'rqarding-ku? Qo'rqaman. Balki qattiq baqirsam hamma ichimdagi g'uborlarim chiqib ketar. Nimagadir yig'lagim kelyapti. Yoki chipta olib Turkiyaga ketamizmi? Osiyoni borib toparmidik? Turkiyada ishlardik. Men ham jon deb ketardim. Mayli, qani g'uborlarni chiqarib bir baqiraylik. Mayli, g'uborlarimizni chiqarib baqirib kelaylik. Pul topib ketardik-a. Je bo'lmasa, uydagi tillalarimni sotaman. Menda ham pul bor. Agar juda yetmasa, oyimdan turamiz. Ketdik monda. Mayli, ketdik. Bir aylanaylik. Yur. Yur oqa, kelyapsanmi? Ha, kelyapman. Bu bizani personallar ovqatlanadigan joy. O'tir shu yerga. Ko'nikib qolding mancha? Ha, yaxshi, rahmat. Hozir ovqatlanib olasan. Keyin ozgina dam olsang bo'ladi. Keyin albatta shifokor qabulidan o'tishing kerak. Nimaga shifokordan o'taman? Bizani xo'jayin sog'liqqa juda qattiq qaraydilar. Hamma ishchilarni sog'lig'iga qattiq qaraydilar. Otlardan qo'rqmaysanmi? Yo'q. Hayvonlarni yaxshi ko'raman. Ha, yaxshi. Ular bilan tez til topishaman. Yaxshi. Bu yerda ishchilarga ham ruxsat berishadimi ot minishga? Albatta, ruxsat berishadi. Faqat ishdan tashqari. İş vaqtida mumkin emas. Aka. Ha? Telefoningizdan O'zbekistonga telefon qilsam bo'ladimi? Mayli. Ma, qilib ol bemalol. Faqat raqamini saqlang qiling. O'shanda chiqadi hammasi. WhatsAppdan bemalol gaplashasan, Telegram qotadi bizda. Bilsang kerak o'zing ham. Telefonimni yo'qotib qo'ydim. Endi ozgina qiynalyapman. Ha, mayli. Xo'jayinimiz olib beradilar. Ozgina ishlasang. Xavotir olma. Ko'tarishmadi. Qaytib qilishar. Agar telefon qilishsa, menga berasiz-a? Ha, beraman senga qaytib. Kardeşim. Ho. Çiftliğe çağırıyorlar seni. Ha, buldu. Hazır avukatın geldi, seni avukatla var, hop. Hop, buladı. Ano, atraksiyonun yanındaki kafe cüdeyem yakışı. Ha, menge yapma kardı. Cüdeyem. Bolaligim isim geçişti. Bari bir, şuna kamazda kıldım. Menem. Sengem yoktu mu? Ha. Cüdeyem kafiyatım kurtarıldı. Şuna kakip duruyelik. Stresdan chiqdim. Yengil bo'ldim. Tez-tez kelib turaylik. Gapirma. Tez-tez kelib tursak bo'lar ekan-a? Men shu yerda ishlayman mana. Bahonada meni ko'rgani kelib, aylanib ketasan. Yaxshi bo'ladi. Birga ovqatlanardik. Ana bu yerda ham yaxshi attraksionlar bor. Nima telefonni ko'tarmaysan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz?
Telefon kıldınız mı? Ne mi telefonunu kurtarmıyorsan sinem? 10 marta telefon kıldım. Havatır ola diyem demiysen ha? Telefon kıldınız mı aka? Kara telefonunu sinem. Vay uzur. Aka eşitmapman. Biz açı aka anu atraksiyonga çıktık. Ha yakşı. Şuna kangi mazza kıp uçtik. İhtiyat bo'linglar. Streslarimiz yechildi, mazza qildik. Bizaga yoqdi. Yaxshi. Tinchlikmi? Nimaga telefon qildingiz? Ha, tinchlik, tinchlik, singlim. Shu joylarning rahbari bilan bir gaplashib bergan. Men bir ish topmoqchiman, bir ish qilsam bo'ladimi, bir joy kerak menga. Shuni gaplashib ber. A, mayli. Aka. Men o'zi endi yaqinda ishga kirganman. Aka, borib o'zingiz gaplashsangiz bo'lmaydimi? Bari biram, o'g'il bolasiz. Boshlig'i erkak kishi. Xolasiz o'tirgan joylarini ko'rsatib boraman. Bo'pti, men o'zim gaplashaman. Sen ko'rsat, qayerga borishim kerak. Ana qarang. Xo'p, ana boru, bino. Mana buni yonidagisini. Aha, o'sha. Aha, xo'p. O'shanga kirasiz, ikkinchi etajga chiqasiz, o'sha yerda o'tiradilar. Har doim o'sha yerda o'tiradimi? Azizka degan odam. Voy, shu yerda emasizmi? Ha, hamma joyda aziz. Azlan eslab yurmasak bo'lmaydi-yu. Bilasiz-u. Bu hayot qonuni. Ha, yaxshi bo'pti. Mayli, ehtiyot bo'ling, yaxshi gapiring aka. Qo'pol gapirib qo'ymang. Ozgina fe'llari nozikroq odam. Yaxshi gapirib, kulib gaplashsangiz, albatta yordam beradilar. Xo'p, xo'p. Tushundim, tushundim, singlim. Shuna kirib chiqing, sizlar aylanib turinglar, keyin gaplashamiz. Bo'pti. Men shu yerda bo'lib turaman. Xo'p. Turk raqamidan telefon bo'pti-ku. Turkiyadan kimdir qo'ng'iroq qildi. Osiyomikini? Ha, Osiyodir. Telefon qil qaytadan. Voy, meni telefonimdan chet elga chiqib bo'lmaydi-da. Hozir Telegramdan saqlayin deb ko'ray, balki chiqar. Saqlayingiz qichi. Ish qilib Osiyo bo'lsin. Ish qilib rostdan ham Osiyo bo'lsin-da. Ali, mazasi bo'lmayaptimi? Ha, ishtahasi ham buzilgan. Veterinar chaqirdingmi? Chaqirdim. Dorilarni berdik, lekin baribir ta'sir qilmayapti. Balkim ovqatini o'zgartirishimiz kerakdir. Shunaqa gaplar aka. Ha, xo'p. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz. Menimcha shu raqamdan Osiyo telefon qilganda. Ha, ha, qiluvdi, qiluvdi boya. Gaplashsak bo'ladimi? Hozir yonimda emasdi faqat. A, yo'q. A, unda qachon gaplashsak bo'ladi? Aytaman sizlarga, qaytib qo'yaradi, bo'ladimi? Xo'p, xo'p, rahmat. Xo'p. Oy! Topildi. Oy! Xudoga shukr. Har tugul yaxshi ekan-u. Shunaqangi xavotir olayotgandim. Gapirma. Endi telefon qilishini kutib o'tiramiz. Xudoga shukr. Yaxshi ekan-ey. Oy, asalim. Rosa xavotir oldik. Mubina. Aka. Aka, Osiyo topildi. Voy, qanday yaxshi bo'pti. Boya telefon qilgan ekan, eshitmabmiz. Siz ham telefon qiluvdingiz-u? Ha. Osiyo ham telefon qilgan ekan, eshitmabmiz. Zo'r bo'pti. Zo'r bo'ldi, yaxshi yangilik. Qaytganday, nima bo'ldi? Azaka bilan gaplashdingizmi? Ha. Xonalarda yo'q ekan. Mayli, keyin kirib chiqarman. Xudo xolisi. Mayli. Aka, yaxshi xabar bo'ldi-yu. Demak, ish topasiz. Bu yoqdan xotira meng. Xudo xolisi, mayli. Bo'lmasam, sizlarga Osiyo telefon qilishini kutamiz. Yuringlar, aylanib turamiz. Ketdik. Qayoqqa? Qayoqqa ketyapsan? Nega? Voy, nimaga bo'lardi? Chaqirdilar, oyi. Men ham boraman. Oyi, yosh bolamanmi? Birinchidan sizni chaqirmadilar, faqat meni chaqirdilar. Dadamga buvimni o'zlari aytibdilar. Keladi deb, o'shaning uchun chiqib ketyapman. Voy, jonga tegdi tekshirishlaringiz. Bo'ldi qiling, oyi. Va'da berdim-u sizga. Qo'ysangiz-chi endi.
Kim? Kim? Assalomu alaykum buvijon. Va alaykum assalom. Eshik qulfidi-yu? Kalitingizni olib oldim kecha. Qayerga qo'yganingizni bilaman-da. Etib qo'ymaysanmi birog'iz? Kalitingizni olibman deb. Qo'rqib ketdim, o'g'ri-po'ri kiribdimi deb. Qo'ysangiz-chi buvi, kim ham kirardi? O'g'ri sizdan qo'rqadi. Yo'q. Albatta. Qarang-a. Nima qilding? Zaksga ariza bergani bordingmi? Bordim buvi. Ko'nglingiz joyiga tushdimi endi? Tushdi. Qabul qilishdimi? Hammasi joyidami? Joyida. Bordik. To'y tashkilotchilari bilan ham gaplashdik. Uzuk ham oldik. Oh, barakalla. Ko'nglingizni xotirjam qiling. Hammasi siz xohlaganingizdek bo'ladi. Ana, bo'lar ekan u. Shuncha qiynading-a, bolam. Faqat bu sizdan bitta iltimosim bor. Mayli. Ayt. Muslim opamni ishga qaytaring. Bechora meni deb ishini yo'qotdi. Xo'p. Keyin ularga telefon qilsam, men bilan gaplashayotganlari ham yo'q. Osiyo yaxshimikan? Pul kerak emasmikan? Shuni bilgani qiluvdim. Shu siz hozir telefon qilib so'rab ko'ring. Bir ikkisini berib yuboraylik. Ozgina yordam bermasak bo'lmaydi bu. Nima bo'lgan taqdirda ham u meni xotinim edi. Har bitta narsaning javobi bor. Buvi. Nafas olishga bermadilar-yu dada. Qo'limdan hech narsa kelmadi. Dadamsiz hech kimmas ekanman. Shunaqa bo'ladi. Qani Muslimaga telefon qilichi. Buvi, ovozini chiqarib gaplashing. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Muslima. Yaxshimisan? Eshitaman. Menga qara qizim. Nima bo'lsa bo'lib o'tdi. Sen yaxshi xodim eding. Xohlasang ishga qaytishim mumkin. Men o'zim gaplashib hammasini aytib qo'yaman. Xo'p qizim. Uzr. Men ishga qayta olmayman. To'g'rirog'i boshqa ish topdim. Mayli. O'zing bilasan. Yana o'ylab ko'r. Agar qaytaman desang, bemalol qaytishim mumkin. Osiyoni so'rab bering. Ha, Muslima? Osiyodan xabar bormi? Osiyodan xabar? Bilaman, sizga Osiyoni qizig'i yo'q. Agar aziz so'rayotgan bo'lsa, aytib qo'ying. Osiyo yaxshi ekan. Turkiyadan ish topibdi. Azizni esdan chiqaraman. Baxtli bo'lsin xotini bilan dedi. Bo'ldimi? Boshqa savolingiz yo'qmi? Bo'pti. Rahmat senga. Sog' bo'ling. Xo'p. Ko'rdim. Bularning yaxshiligini bilmaydi. Sen bo'lsang siqilib yuribsan. U qizingga ham balo yamurmaydi. Osiyo. Labbay aka. Qalaysan?
Yaxshi, rahmat. Charchab qolmadingmi? Yo'q. Tinchmisan? Yaxshiman. Kel, mashinani osib qo'y. Yur, xo'jayin kel, tanishtirib qo'yaman. Xo'p, mayli. Ular ham O'zbekistondanlar? Yo'q. Ular bilan muloyim gaplash. Tushundingmi? Kutib tur. Sevinç, su hap ki. Hazır. Mana. Kim bu? Yengişçimiz. Yaşı mısınız? Sekin. Doğrula. Yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız? Yaxşı, rahmat. Ovqat yemaganmilar? Yo, ovqatlangandi. Tanışım kereyim mi? Oye. Sizam tanımadınız mı? Yok, tanırmadım. Karındaşımız mı? Bilmesem. Dede. Men Osiyoman. Oye. Esizdim. Men sizni aldaganidim. Men dunyoman deb. Meni kechirganmisiz, oye? Osiyo.
Dada, Osiyoman. Sizi kızıyız Osiyoman. Sizi kızıyız man. Kanka kaynaldım silahını kıdırım. Kızım. Dadası, kızımızı taptık. Osiyoma. Min. Oye, min. Kızım. Seni kançayla kadar genimizde bilesem mi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisiz? Ha, bolam, yaxshimisan? Stul olib o'tir. Chaqirtiribsiz, tinchlikmi? Ha, qizim, chaqirdim. Nima bo'ldi? Qani qulog'ingni ko'rsatchi menga. Yech ziragingni. Nega? Yech. Mana bu zirak meni buvimdan qolgan. Buvimni qaynatalari Buxoro xonligida 50 boshi bo'lgan. Buvimga bu zirakni ana o'sha 50 boshi qaynatalari sovg'a qilgan. Buni chiroyliligini qara. Juda ham chiroyli ekan. Men bu zirakni kelinlarimga ham bermaganman. Lekin senga beraman. Menga? Rostdanmi buva? Senga qizim, senga. Buvi? Zulayxoga berishingiz shartmi? Amakimni qizi bor. Bitta-yu bitta qiz nevarangiz, o'shanga bersangiz bo'lmaydimi? Kimga berishimni o'zim bilaman. Mayli. Qani qizim, taq quloqingga. Og'irligidan quloqga yara chiqmasin tag'in. Yarashdimi buvijon? Yarashdi qizim. Juda ham yarashdi. O'zi ham rosa chiroyli ekan. Juda ham chiroyli. Endi aziz, sen ham yaxshilab eshitib ol. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Inson zoti bir nima bo'lib pulga muhtoj bo'lib qolishi mumkin. Pul kerak bo'lib qolishi mumkin. Ana o'shunaqa paytda ham bu zirakni sotmaysizlar. Tushundingmi aziz? Buvi, menga tushuntirguncha kelinizga tushuntirib qo'ying. Men ko'p bilaman. Xo'p bo'ladi buvijon. Hech qachon. Har qanaqa vaziyatda ham bu zirakni sotmaysizlar. Bu oilamizni mana shunaqa meros ziragi. Tushundingmi? Xo'p buvijon. Rahmat kattakon. Menga ishonganingiz uchun. Asal qizim, asal qizim. Senga ishonaman. Aziz, ovqatlandinglarmi? Hali ulgurmadik. Oy. Qani? Bizni qayerga olib borasan ovqatlanishga? Sizni qayerga olib boray bu? Endi
O'zingni biron bir yaxshi joying bo'lsa, bor. Bor. Yuring unda. Yuring bo'jon. Hozir. Sen bu yerga qanday kelib qolding? Tasodifan keldim. Allohning yana bir mo'jizasi. Biz seni rosa qidirgandik, topolmadik. O'shanda meni olib ketishgandan keyin keneyim bilan tog'am Farg'onaga olib ketib qolishdi. Tog'am o'ldirib ketishdi. Keyin Toshkentga qaytdik. Keneyim uyilarga olib bordilar, lekin hech kim eshikni ochmadi. Tog'amni katta qarzlari bo'lgani uchun Rossiyaga ko'chib ketdik. O'sha yerda katta bo'ldim, ishladim. Keyin deport bo'lib O'zbekistonga qaytib keldik. O'zbekistondan bo'lsa Turkiyaga qochib keldim. Kimdan qochding? Hammadan. Nimaga? U yerda shunday voqealar bo'ldiki, men hammasidan charchadim. Bu yerda ham ozmuncha qiynaldim. Shunga qochib keldim. Bu qanilar? Bu vin olamdan o'tganlarga bir yil bo'ldi. Mayli, joylari jannatda bo'lsin. Qayerda o'qiding? Qayerga o'qishga kirding? Hech qayerda o'qimadim. 4-chi sinfdan keyin keneyim o'qitmadilar. Rossiyada hujjatsiz yurardik. Keneyim faqat ishlatdilar. Lekin bitta restoranni xo'jayini menga har doim kitob olib kelib berardi. O'sha kitoblarni o'qib katta bo'ldim. Lekin O'zbekistonga qaytgandan keyin o'qib oldim, attestat oldim dedi. Bu yog'iga endi o'zim o'qitaman, xo'p? Xo'p. Yaxshi bo'ldi. Voy shu. Ozishga harakat qilishim kerak. Gapirma, men ham. Fitnesga boramizmi? Mayli. O'zi qishda odam semiradi. Sen ozishga nimalarga boruvding? Hozir to'g'ri ovqatlanishga o'tirganman. Uyimga olib kelib berishyapti. Yaxshimi? Ha. Nimalar bor ichida? Narxi ham zo'r. Keyin bilasanmi nimasi yoqadi? Tayyor. Foydasi bilindimi? Sezilyaptimi? Ko'pchilik aytayapti, ozibsiz deb. Voy, men ham shuni qilishim kerak. O'zi. O'zi qishda ham semiradi. Qanaqa bossam ekan? Voy, kim? Kim qilyapti? Voy, har holda Osiyo emas, oyimlar. Osiyo deb o'ylabman. Alo. Alo. Assalomu alaykum, voyjon, yaxshimisiz? Qizim yaxshimisa? Rahmat, yaxshi. Qayerdasan? Men Muslimalanikida edim, oyijon. E? Nima qilyapsan u yerda? O'zi, hozir sizga telefon qilmoqchi edim o'zim. Nima bo'ldi? Bugun Muslimalanikida qosammi demoqchi edim. Aytgancha Muslima sizga salom aytibdi. Ha, salomat bo'lsin. Senga ham salom aytdilar. Nimaga? Tinchlikmi? Yo'q, tinchlik. Shunchaki bugun Osiyo bilan telefonda gaplashmoqchi edik. Shuni kutib o'tirgandik. Telefon qilish kerak edi. Shuni kutibamiz. Unaqa demayli, qolaqo. Osiyoga aytgin,
Agar gaplashsa menga ham qo'ng'iroq qilsin. Xo'p, men ham gaplashaman. Xo'p, oyijon. Mendan xavotir olmang, xudo xolasi ertaga boraman. Xo'p, xo'p, yaxshi. Mayli. Mayli. Xo'p. Xo'p. Mayli, oyijon. Oyijonim, nima dedilar? Kimisan, midvatilar. Mubina. Qara, o'zimiz qo'ng'iroq qila qolaylik. Xo'p, xo'p. Mayli. Menimcha uni esdan chiqib qoldi. Ish qilib, bezovta qilmaymizmi? Mayli. Alo, eshitaman. Alo? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalom. Bizaga Osiyo kerak edi. Osiyo hozir yo'q edi. Iltimos, chaqirib bera olasizmi? Xavotir olyapmiz. Men hozir yonimda emasdi. Agar uni ko'rsam, albatta aytib qo'yaman. Bo'ladimi? Ha-ha. Faqat esingizdan chiqib qolmasin. Bo'ldi, bo'ldi. Iltimos. Akamga aytaman, Osiyoga tayinlaylar, yaxshi. Mayli, rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Rasa kuttirdi ya shu bola ham. Voy. U bechorada ham ayb yo'q-ku. Balki Osiyo uni yonida emasdir. Telefonini berib turgan bo'lsa. O'zi aytvotdi-yu, yonimda emas deb. Ha, mayli. Xudo xolasa telefon qiladi. Sezvonman. Ha, aytgandek muslima. Ana profil nima edi? Internetdan zakaz qildingmi? Yo'q, xohlasang nomerini beraman. Nomeri bormi? Menda bor. Ber mana bitta. Parxez qilib ko'ray, qani. Foyda sezilarmikin? Ha, ayta qoling-chi. Ovqat shirin qilisharkina bu yerda ham. Juda ham shirin. Oyinga rahmat de. Oshpazi tepasida turadi doim. Yuziga qaragan, semirib ketganini. Hazillashmang. Ovqat yeyurib, yeyurib. Yaqinda dumalab ketadi. Dadin shunaqa hazilkashlar. Assalomu alaykum, aya. Ha, telefon qilgan ekansizlar. Nimaga ko'tarmaysiz? Bu bolalardan telefon bo'sharmidi? O'ynab telefon qilsa ovozini o'chirib qo'yishadi. Oya, yaxshilab o'tirib oling. Nima bo'ldi? Yangiligimiz bor. O'tiring. O'tiring siz? Ha, yetinglar, tinchlikmi? Tinchlik, oya, tinchlik. O'tirdim, mana, gapiring. Tanidingizmi, oya? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, oya, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yo'q, tanimadim. Sevinch, yaxshimisan, bola? Rahmat. Tanidingizmi qizni? Bu qiz tanimadim. Yaxshilab qarang. Buva, tanimadingizmi meni? Men Osiyoman. Osiyo? Hazillashyapsizmi? Hazil emas, oya. Osiyo bu. Borlaring, qiladigan ishlaring yo'qmi senlarni? Yo'q. Buva, men Osiyoman. Mana, yaxshilab qarang. Birinchi ko'rganingizda esingizdami zinaga o'tirib qolganingiz? Har gal menga qaraganingizda hayrat bilan qarardingiz. Zillashyapsizlarmi? Muqaddas buvim, bu ham buving degandilar. Yoki meni buvim emasmisiz? Osiyo? Buvingman, bolam, buvingman. Bunchalar o'zgarib ketding. Aldamayapsizlarmi meni? Oyi, biza ham zo'rg'a ishondik. Hali ham tush ko'rgandik, o'zimizni his qilyapmiz. O'zim bilan ko'rmaguncha ishonmayman. Senlar meni aldayapsizlar. Bu va aldamayapmiz. Esizdami? Sizni birinchi ko'rganimda yonimda hech kim yo'q edi. Faqat muqaddas buvim bor edilar. Voy, bola. Osiyo. Voy, shunaqa chiroyli qiz bo'lsam. Ertaga yo'q, uchib boraman. Oyi, uni qo'ying. Qon bosimingiz oshadi. Sizga mumkin emas. Og'rimicha bo'lsa ham ketaveraman, bolam. Oyi. Oyi, tinchlik kerak. Qo'ying, tinch uxlang. O'zimiz yetib boramiz. Qon bosimingiz ko'tarilib, bir ishni boshlamang.
qachon kelasizlar? A? Qachon boramiz? Tez kunda boramiz, soya. Yana ko'rsak bo'ladimi? Mana, mana, yaqinroq. Qora voy. O'zal qizim. Oy, yig'lamang, qon bosimingiz ko'tariladi yana. Hozir, hozir dori ichib olmasam, voy, boshimga og'riq keldi. Voy, qon bosimim oshdi-yu. Aniq oshdi. Oy, hali yana telefon qilamiz, xo'p? O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, bolam. Xo'p, xo'p. Ol qizim, ovqating ye. Sen bilan gaplashadigan gaplarimiz ko'p. Osiyo. Osiyo. Opa. Bormisan? Borman, opa, borman. Qayoqqa yo'qolib qolding? Sendan juda ham xavotir oldik. Opa. Aytdim-ku, Alloh meni yaxshi ko'radi deb. Shuncha yillik sabrim evaziga mukofotladi. Nima bo'ldi? Bilasizmi? Dadamni topdim. Voy. Voy, Jesus.